Tili va adabiyot fani nima uchun kerak? Matematikani o'qib o'quvchilar mamlakat iqtisodiyotini, moliyasini rivojlantirishga ulkan hissa qo'shadi. Kimyo va biologiya fanlarini o'qib esa tibbiyot sohasini yuksalishiga xizmat ko'rsatishadi. Xo'sh, ona tili adabiyot fani nima uchun kerak? Ona tili adabiyot shu xalqning, o'zbek xalqining qora ko'zining qalbini tarbiyalash uchun, uni isloh qilish uchun kerak. Rahmatli ustozimiz Omonilla Madayevning bir jumlalari mening kasbiy missiyamga aylangan. Sen tarbiyalagan o'quvchilar ona tilidagi ma'lum bir qoidani bilmasa ayb emas. Sen tarbiyalagan o'quvchilar adabiyot sohasidagi qaysidir asarning bir janrini bilolmay qolsa ayb emas. Lekin sen tarbiya qilgan o'quvchilar yolg'onchi bo'lsa, poraxo'r bo'lsa, jamiyatga ziyon yetkazsa, ota-onasiga tik qarasa, sen o'z missiyangni bajarmading. Aslida jurnalistika sohasi vakili bo'laman deb O'zbek filologiyasi fakultetida o'qishga kirib, ona tili adabiyot ustoz bo'lib qolishga qaror berdim. Registon o'quv markazida 6 yildan beri ish faoliyatimni olib boraman. Shu davr mobaynida men ahil jamoa, intizom, mukammallikka intilish, tizim va o'quvchi va ustozlar orasidagi o'zaro mukammal aloqalarni juda ham ko'p kuzatdim. Va men bo'ldimki, Registon o'quv markazida ishlash va faoliyat ko'rsatish men uchun kelajakka qo'ygan eng yaxshi qadamim bo'ladi. Registon ilmni, ta'limni, O'zbekiston ta'limini dunyoga olib chiqish, dunyoga tanishtirishga bel bog'lagan. Shu yo'lda o'z faoliyatim bilan men ham yordam bersam, maqsadimga yetishgan bo'laman.